Qazi номер один? Домашний mi? Домашний. Bismillahirrohmanirrohim. Qazi номер один. Новомосковский da, Qazchilar mahallasida. Normada. Yaxshi, Normada. Go'sht holati ham 100% holatda, qo'shimcha yo'q. Baraka. Ishlab ham juda zo'r. Sho'rligi, и сочный liklari hammasi chiqdi. Rahmat, baraka toping. Aka, rasmlaringiz. Voy, gap yo'q lekin borib. Yorvoribsiz aka, yorvoribsiz. 5 o'rin. Bismillah, ketdi. Azizga gap yo'q. Birdan 10gacha bitta baho bering aka shu narsani. Siringizga 9, go'shtingizga 10. Hozir номер один xalq xizmatida, shuning uchun haqiqiy xalq xizmatida yurgan insonlardan bitta baho so'rab ko'ramiz. Aka. Aka, keling siz, keling. Ah, quyon, quyon. Bu sanga o'xshaydi. Mana qazi yo'qman deb. Buni senga bersam ko'tara olasanmi chiqib? Bitta yeb ko'rib baho bering. Xalqdan fikrini olamiz aka. Farqi yo'q qaysiligi? Yo'q, farqi yo'q aka. Zo'rmi? Nima sababdan? Chunki yog' kamligi uchun. Yog'i kam, tuzlari ham sho'rtda. Joyida. Maslahat beraman hammaga. Zo'r. Qazi, ishobini ichida добавка li приправа lar juda bor. Juda yoqimli. Buni Man tanlagan bo'lardim. Qazi номер один? Zo'r!